Qadrli obunachilar, mana shu ukamiz уже tayyor bo'lyapti. Чётко qilib, mana simlarni o'rab, mana shu atizo qilib beryapti. Akalar, mana oldilari ham mana shu чётко akalar. Kuchli bo'ldi, yaxshi shumkadan. Ichlariga mana shu topshib tashlaganmiz. Mana чётки lar akalar. Mana arqan polkamizni mana bitta kolonkaga teshishgan ekan. Azizlar akalar, ustalar, ustalarimiz shu zirillayapti, kolonkani hisobiga zirillab tiriq-tiriq bo'lyapti. Gubkalar moslashgan ekan. Shuni biz yechimi mana bu shumkadan yopishtiramizda, ustiga mana bu самоклей imizdan yopishtiramiz, mana самоклей. Buni добавочный vatin. Chiroylab yig'amiz mana arqa polkasini, akalar. Mashina jim bo'lib, kema bo'lib ketadi, aka. Akalar, mana shumka jarayonlari. Kolonkalarni qotirib, mana shu atizoq tayyorlab berganmiz, akalar. Kimga shunday shumka xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar Avtochiroyga. Obuna bo'lib, Nexia 3larga jo'natib qo'yasizlar, akalar.